oxirgi vaqtlar meni juda ham xursand qilayotgan narsa bu qaynonalar o'zlari kelinlarini o'g'illari bilan tekshiruvlardan o'tish uchun qabulimga olib kelishlari. Bugun mana 4 ta qaynona o'zlari farzandlarini olib kelib, kelinlarini, o'g'illarini birga olib kelib, birga tekshiruvlardan o'tkazib, o'zlari men bilan o'tirib maslahatlashib, nima qilsak bo'ladi, qanaqa yordam berishimiz mumkin, nimalar qilsak tezroq farzandim farzandli bo'ladi, bolasini bag'riga bosib oladi deb maslahatlashishlari juda ham xursand qildi meni. Chunki boshida o'sha O'zbekistonga kelib ish boshlagan vaqtlarim ko'p kelinlar onalarini, o'zim tuqqan onalarini uyiga borgandagina qabulimga kelib tekshiruvdan o'tishardi. Bunaqa holatlarda tushuntirardim. Sizda mana bunaqa diagnoz bo'lyapti, turmush o'rtog'ingiz ham kelishi kerak, ular ham tekshiruvdan o'tish kerak. Shunga qarab keyin lecheniya qilamiz desam, ko'p xijolat bo'lib, qaynonalariga bo'lgan narsalarni, diagnozlarni ayta olmasdilar, chunki qo'rqaman nosbi. Agar aytsam, ertaga problema chiqishi mumkin yoki ajrashtirib yuborishi mumkin. Qaynonam tushunmaydi deb aytardi va ishlash menga qiyinroq bo'lardi. Lekin hozirda qaynonalar o'zlari kelinlarni olib kelishi natijasida menda ham rezultatlar, ya'ni natijalar juda ham zo'r bo'lyapti. Chunki ayol kishi agar oilasi tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlansa, natijaga erishishimiz ham oson bo'ladi. Ya'ni tezroq homilador bo'lishiga, tezroq onalik vaqtiga erishishiga yordam beramiz.